Sal qolganda atyorka bir joyingizga kirib ketardi, yaxshi qiz. Voy, rahmat, Betman. Chiroyli qiz ekansiz. Yigitingiz bormi? Unaqa savol bermang. Qara, qara, qara. Hop. Endi mana qara. Yep. Ya bitta, ya bitta. Ay, 05 bakalashkam. Rahmat sizga, Spartelmenim, siz meni bitta o'limdan qutqardingiz. Yaxshi qiz, серьезно ayting, yigitingiz bormi, yo'qmi? Odam uyaltirmang, uyalib ketdim.